olsa endi bilib qo'ylarki Lil Xuramov meni futbolni komandamdan. Oxirgi paytlari internet tarmog'ida keng muhokamalarga sabab bo'layotgan holat menimcha hammani ajablantirmoqda. Bilet jalablab o'tirasanlar, uyda o'tirib, san pidarassan, san geysan, jalab oningni emmagin unaqasi. Pasholti nahul. O'sha hamma bilgan, ko'pchilik yaxshi ko'rgan Lil Xuramovni nega hamma gey dedi va bu bola oxiri ushbu holatga qanday javob berdi? Talba yoplashmalaring. Bala mani nervim chiqmayapti. Endi konechna javob berarkan nimalarga e'tibor bermadi. Kelinglar bugun videoda hammasini o'zingiz ko'rib bilib olasizlar. Haqiqatan ham bu bola geymi? Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev, Oltin to'ti sovrindori, bloger. Bugun aziz yurtdoshlar sizlarga bo'lgan holatni batafsil tushuntirib, ko'rsatib berishga harakat qilaman va agar malol kelmasa, siz ham hozir ushbu videoga ikki og'iz fikr yozishingiz mumkin, chunki videoni aynan Lil Xuramov va Jasmina Trans ham tomosha qilmoqda. Fikringizni esa kommentariyaga yozsangiz kifoya. Va agar malol kelmasa aziz yurtdoshlar, gey bo'ladimi, ko't bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, iltimos qilaman. Shu dinga tegmasdan, dinni gapirmasdan o'tib ketish deydiganlar bitta yog'li like bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Alloh rozi bo'lsa. Demak, muhokamaga o'tamiz. Jasmina Trans Iskandar Makedonovskiy kanaliga intervyu bergan paytida u Lil Xuramovni vafot etgan rahmatli Asad Algo bilan aloqa qilib yurishganligini va misol bu bola o'sha geylardan, translardan, ya'ni qabul qiluvchilardan, aynan mendan degan fikri albatta keyin muhokamalarga sabab bo'ldi va bu insonni haqiqatan ham geyligi uchun ko'pchilikni ishontirib yubordi. Ushbu holat kelinglar batafsil birgalikda tomosha qilsak. Hech kim bilmasa, endi bilib qo'ylarki, Lil Xuramov meni futbolni komandamdan. Da. Ushbu video chiqqandan keyin albatta o'z-o'zidan ko'plab muxlislari yoki aytaylik umuman negativchilar Lil Xuramovga murojaat qilib, SMS'lar yoza boshladi. Sen usan, sen busan deb. Albatta Jasmina Trans fikri provokatsiyaga aylangan bo'lishiga qaramasdan, bu bosimni bloger ko'tara olmadi. Ishi yo'q, omadsiz, bir bitta ishi eplolmaydigan, o'zini xunik siz bir bitta ishi eplolmaydigan o'zini xunik deb hisoblaydigan, o'zini omadsizman deb hisoblaydigan odamlar butun dunyo bo'ylab 3ta narsaga kritika qilishar ekan. Birinchisi bular evreylarni. Evreylarni kritika qilishar ekan, sen evreysan, unaqasan, bunaqasan deb. Ikkinchisi esa umuman islom dinidan bo'lmaganlarni. Uchinchisi esa geylarni. Evreylarni gapira olmaydi. Islom dinida bo'lmaganlarni ham gapira olmaydi. Bilmaydi ular qattaligini. Uchinchisi bu geylarni gapiradi. Ya'ni kimmidir ular gey deb gapirish kerak-ku. Kimmidir gey bu xezalak, bu o'zidan ketib qolgan, bu dalba yo'q deyish kerak-ku. Vaholanki shunaqa SMS'larni menga ko'proq yozishadi. Men bundan nervim chiqyapti va oxirgi dakansa minutigacha gapirmagan edim va hozir shu gaplarni Ey, ti, dalbayopi. Salla bilet ko'rgan misalla, ili fanar ushab turgan misalla, bilet. Sila tuppoy misla shu uzr bunaqa so'kayotganimga qizlar bu istoriyani o'tkazib yuboringlar, ko'rmanglar. Bu mamdaqa dalbayopi yibanlarga tegishli gap. Salla bilet oningni emmagirlar, salla ko'rmadilaring shu narsani. Dalbayoplar bilet. Svet yoqib tur, geyjalab, geyjalab. Sochi o'stirib, azgina o'ziga qarab, atir sepsa sallaga gey bo'lib qoladimi? İli sallaga o'xshab jalab qo'ltuğunu jonunu o'stirib bilet, xidlanib, sassib bilet. Bo'q chiqib yurish kerakmi odammi? Salla sal dalbayo bo'lmang, sal mundoq dunyo, mundoq qilib, mundoq qilib ochlaring ko'zingni. Mundoq qara men bitta odamlarni, mundoq qara. 90 yoshli odamam, o, men bittagi 70, men bittagi 3-4 yoshli bola ham o'ziga sal mundoq qarab yuradi. Sal mundoq chochini oldiradi, rasmlarga chiroyliroq tushadi. U dalbayoplashmalaring. Bala mani nervim chiqmayapti. No endi konechna so'kishli gap aytganda odam sal tonini balandroq qilib gapiradi. Uni men bilaman bu dalboyoplarga baribir gapirgan bilan foyda yo'q. Qanaqadir bir nimalar, no, короче,
foyda yo'q ularga gapirgan. Prost etmi kulgili holat bu. Prosta kulgili holat. Sen yuribsan chetelda, sen kimsan, bir sallayam manga o'xshab ishlaring 9 oy non stop ishla. Har kun tong sahar 4 da uxlab, ertalab soat 8 da uyg'on. Har kun urushgan kimdir bilan, har kun negativ gap eshitgan. Kimmidir o'sha xizmatini qilaman deb o'sha pulni ololmay yurgan. U izdivatsiya bo'lgan. Undan keyin sana mana shunaqa joylarda mazza qilib dam olgan. Sen bile celaple oturasan, uyuyunda oturup, sen pidarassan, sen geysen, celap, on ineyim, ben görün, ne kazın. Paş oldu, ne kurban. Xo'p, ajr toshlar. En avvalo Lil Xuramov kimdandir intervyu o'sha qanaqadir mudri deydi-yu, maslahatda yoki psixologiya bo'yicha o'sha videolardan ko'rib qolgan shekilli misol bilan video qildi. Va bu misoli esa umuman bo'layotgan holatga zid tarzda ta'sir qilishi mumkin yoki umuman aloqasi yo'q gap edi. Kelinglar eshitaylik. O'zini xunik deb hisoblaydigan, o'zini omadsizman deb hisoblaydigan odamlar butun dunyo bo'ylab 3ta narsaga kritika qilishar ekan. Birinchisi bular evreylarni. Evreylarni kritika qilishar ekan, sen evreysan, unaqasan, bunaqasan deb. Ikkinchisi esa umuman islom dinidan bo'lmaganlarni. Uchinchisi esa geylarni. Evreylarni gapira olmaydi. İslam dinida bo'lmaganlarni ham gapira olmaydi. Bilmaydi ular qattaligini. Uchinchisi bu geylarni gapiradi. Ya'ni kimmidir ular gey deb gapirish kerak-ku. Kimmidir gey bu, bu xezalak bu, bu o'zidan ketib qolgan, bu dalba yo'q deyish kerak-ku. Xo'p, ajr toshlar. Bu holatda bir tahlil qilib yuborish kerak. Lil Xuramov gapirayotgan gap musulmonlarga tegishli gap aslida. Sababi yahudiylarni musulmondan emas dindagilarni va geylarni kim tanqid qiladi? Albatta, musulmonlar tanqid qiladi va bu gapi bilan musulmonlarga barchamizga atvet berib o'tgan. Bu birinchi sababi. Ikkinchi sababi meni juda ham ko'p qiziqtiradigan holat. Faqatgina Lil Xuramovga emas, balki barcha san'atkorlarga yuzlanmoqchiman. Nimaga insonlar negativ yozadiganlarni omadsiz bechora, iflos yoki xullas barcha jamiki yomon so'z bo'lsa o'sha narsaga taqqoslashadi. Ular shu darajada kibrlanib ketganidanmi yoki umuman xudayorxonligidanmi? Sababi negativda ko'p luboy odam yozishi mumkin. O'ziga to'q, biznesmen, san'atkor va hokazo. Va negativ aynan ommaga bo'lsin, o'sha insonga yoqmagandan keyin kelib chiqadigan holat. Misol menga kimdir geycha o'yinga tushsa men uni so'kadigan bo'lsam, men ham bitta negativchiman. Yoki aytaylik, u o'sha ayollarning mes tursigini kiyib olgan erkak o'zini videoda maqtansa va u narsani men tanqid qilib gapirsam, albatta yana negativchi bo'laman. Va o'z-o'zidan kelib chiqadiki, negativchilar faqatgina o'sha aytaylik, bechora, dalbayob, razdalbay, ular inson 3-chi darajali insonlar emas. Bir narsani bilib olishimiz kerakki, agar kontentda negativchilar ko'payib ketadigan bo'lsa, o'z-o'zidan o'sha yo'nalishda ozgina chaqlab yoki o'zgartirish kerak. Negativ bu jamiyat degan. Jamiyat yoqmadimi o'zgartir. Sababi kuni kecha dizayn jamoasidagilar aynan negativchilarga atvet berib o'tishdi va negativchilarda o'sha aynan videolarini YouTube'ga qo'ymaganligi haqida yozgan negativlarni muhokama qildik. Va o'sha aytganimdek negativchilarni yomonlashdi. Ay insonlar bir tarafdan negativchilar ham to'g'ri. Shuncha konsertni pulga qilasan, biz seni muxlislaringman, chet eldaman, endi hech bo'lmasa diskini pulga sotma degan fikrlarni berdi. Lekin bular ham o'z huquqlariga ega xohlagancha bu konsertini sotishi mumkin. Bu yerda demoqchi bo'lganim, negativchilarga yomon e'tiborda bo'lish kerak emas. Nima bo'lganda ham ajr toshlar bir tarafdan to'g'ri fikrni bildirib o'tdi. Men geyligimi kimdir ko'rgan. Hozirgi paytda provokatsiya degan narsa rivojlangan. Agar Jasmina trans kimidir, manaqa kimidir, anaqa deb borsa, ko'plab insonlar haqiqatan ham o'sha gapga ishon oladi. Chunki bu holat meni boshimdan o'tgan, o'zim bilgan oshnam, do'stim Jasmina trans yangi chiqqanda so'kib yozgan va oradan vaqt o'tmasdan turib u sportsmen bolani bu menga yozyapti, mendan bo'lmoqchi geyga chiqarib yuborgan. Va o'z-o'zidan bilinadiki, Jasmina trans ham ba'zi bir joylarda noto'g'ri va yolg'on gapirib qo'yishligi mumkin.
Endi nimaga ko'pcha ko'plab insonlar bunga ishondi? Sababi haqiqatan ham Lil Xuramovni turi o'zini tutishi balki aynan ayollarga xosroq xislatlari ko'pligini bildirib qo'yar. Yana bilmadim. Albatta hamma o'z fikriga ega. Nima bo'lganda ham ajrutoshlar eng asosiy gapni o'zi gapirib o'tdi. Agar u gay bo'lsa, u o'sha holatlari hezalaychi bo'lsa ko'rmanglar. Hiç kim hiç kimni majburlayotgani yo'q. Negativchilar hammaga bor. Domlaga bo'lsin, san'atkorga bo'lsin, psixologga bo'lsin va hokazo. Hamma-hammaga o'ziga yarasha negativchilar mavjuddir. Buni birgina yechimi o'sha siz yoqtirmagan insonni tomosha qilmaslik. Siz qilayotgan obuna, siz ko'rayotgan promoter, siz bosayotgan like bu insonlarni yanada rivojlanib va boshqa kelajakdagi insonlarga o'rnak bo'lib, ularni havasini keltirib, kelajakda shunaqa borlarni ko'payishiga sabab bo'ladi xolos. Har birta qilayotgan qadamlar kelajakka ta'sir borligini unutmasangiz bas. Sizlar bilan men Muhammad Jomadiyev, har kim o'z fikriga egadir. Ko'rishguncha xayr deb qolaman. Bu arada negativchilar hammasi ham yomon, ko'chada qolgan insonlar emas. Ko'rishguncha xayr. Ushbu videoni oxirgacha ko'rganingiz uchun biz jamoamiz nomidan o'z minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Boshqa videolarda ham faol qatnashib, o'z izohingizni yozishingiz uchun yonboshda chiqqan ikki videodan biriga bosib, uni ham to'liq ko'rishingizni iltimos qilamiz. Siz Max Majiv kanalida edingiz. E'tiboringiz uchun rahmat.